Mana ikkinchi uzum tarvuz. Kattalari mana bu. 9 kilolik bor, 8 kilo, 9 kilo. Mana bu 10 kilolik ekan mana. Shu ikkinchi uzum tarvuz mana dehqon. De mana shu 4 gektar bo'lyapti mana shu yerda. 4 gektar yer bor ekan. Birinchi uzumni sotibdi. Necha kun bo'ldi sotganingga? 15 kunlar bo'libdi. Mana haligi yo'lni bo'yidagi haligi, ikkinchi yo'lda o'tganda o'ng tomonda o'tdik-ku, ana shu karta edi. Mana. To'rt gektardan bir kamaz zakonni chiqib qolsa kerak. Bundan ham zo'r, bundan ham ko'p chiqadi endi. Bunday bo'lsa kerak deb niyat qilyapti. A? 5 mingta tarvuzni 2 kamaz ekan unda. 2 kamaz ekan. Bir kamaz zo'r bo'ladi. Mana shu tarvuz. Chiroyli, chiroyli tarvuzda. Kun urmagan. Mana ko'kma chiroyli tarvuz. Mana bunday. Mana shunday tarvuz. Mana shu oxirgacha tarvuz ekan. Mana shunday bo'lgan. Tarvuz. Kattasi shu. Shablonni, boyagi shablonni ko'rsatsam yo bu yerda ko'rsatsam? Boyagi nima? Mana shu tarvuz. Shu oxirgacha. Ikkinchi uzum.